O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev mamlakatimiz hududlariga amalga oshiradigan tashriflarida o'sha hudud iqtisodiyoti, ijtimoiy sohalarda taraqqiyotga xizmat qiladigan, eng asosiysi xalqimizning farovon hayotini ta'minlaydigan yangi loyihalar va bunyodkorlik ishlariga e'tibor qaratadi. Davlatimiz rahbarining Samarqand viloyatiga bu galgi tashrifi ham shunday bo'ldi. Prezidentimiz tadbirkorlik, investitsiya, sanoat, turizm sohalaridagi imkoniyatlarni ko'rsatib o'tdi. Mahallalarda tadbirkorlik va dehqonchilikni qo'llab-quvvatlash, serqatnov yo'llar bo'yida xizmat ko'rsatish sohasida aholini ishli qilish zarurligi ta'kidlandi. Shuningdek, davlatimiz rahbari tashrif davomida ta'limni rivojlantirishga doir qator vazifalarni ham belgilab berdi. Ushbu topshiriqlar va hududni rivojlantirishga doir tashabbuslarga keng jamoatchilik munosabat bildirmoqda. Prezidentimiz Shavkat Mirziyoyevning Samarqand viloyatiga tashrifi doirasida ko'pgina masalalar ko'rib chiqildi. Birinchi navbatda Imom Buxoriy qabrlarini ziyorat qilgandan keyin bugungi zamonaviy joylariga tashrif buyurdilar. Bu ham o'ziga xos ramziy ma'no bor, chunki bugungi kunda o'sha yoshlarimizni mafkuraviy nuqtai nazardan immunitetini kuchaytirish. Alohida ta'kidlandiki, bugungi dunyodagi tahlikali vaziyatda biz qanday chiqishimiz kerak? Qanday mana shu tinchlikni, omonlikni, barqarorlikni saqlashimiz kerak? Buni yagona yo'li yoshlarimizni to'g'ri yo'lga tarbiyalash masalasiga alohida e'tibor berildi. Shu bilan birgalikda ta'limda alohida e'tibor berildi. Xursand bo'lganim shundaki, haqiqatan ham biz to ilmiy salohiyatimizni yuksaltirmas ekanmiz, bugungi bo'layotgan o'sha yuzaga kelayotgan muammolarni, masalalarni yechimini topolmaymiz. Bu yechim faqat va faqat ilmda, bilimda va ma'rifatda deb alohida ta'kidlandi. Aytildiki, bu demak Samarqandda o'ziga xos madaniyat beshigi bo'lsin. Bu yerda madaniyatni o'sha yuksaltirish namunasi bo'lsin. Madaniyat maktablari yaratildi degan alohida tushuncha bo'ldi. Demak, har birimiz, har bitta o'sha soha vakili o'zini vazifasini o'z vaqtida agar bajarsa, o'ylaymanki, oldimizda qo'ygan masalalarimizni yechimini topamiz. Samarqand nafaqat madaniyat, balki iqtisodiy nuqtai nazardan, ijtimoiy nuqtai nazardan eng muhim viloyatlardan biriga aylanadi. Davlatimiz rahbarining Samarqand viloyatiga tashrifi davomida bo'lib o'tgan uchrashuvda oldimizda turgan eng muhim masalalar muhokama etildi va aniq vazifalar belgilab berildi. Oldimizda turgan eng muhim masalalardan biri bu hududiy investitsiya dasturlarini rivojlantirish. Davlatimiz rahbari tomonidan har bir hududda 50 million dollarlik to'g'ridan-to'g'ri xorijiy investitsiyani rivojlantirish bo'yicha alohida topshiriqlar berilgan edi. Mana shu topshiriqdan kelib chiqib, shahrimizda 203 million dollarlik to'g'ridan-to'g'ri xorijiy investitsiya dasturlari loyihasini shakllantirdik. Ya'ni bu yildan yilga o'tuvchi dasturlar, yil yakuniga qadar 50 million dollarlik to'g'ridan-to'g'ri xorijiy investitsiyani o'zlashtirishimiz belgilab olingan. Bu bo'yicha aniq rejalar ham ishlab chiqilgan. Biz mana shu sanoat korxonalarini ishga tushirish orqali 560 nafar fuqarolarimizni bandligini ta'minlashimiz zarur bo'ladi. Biz tahlil qiladigan bo'lsak, 2020 yilning boshida 9800 dan ortiq fuqarolarimiz migrantlar hisoblanar edi. Bugungi kunga kelib ularning soni 6900 nafarni tashkil etadi. Biz hozir tuzgan yo'l xaritalarimiz orqali yil yakuniga qadar 2000 nafar migrantlarimizni ish bilan ta'minlash bo'yicha aniq rejalarni belgilab olganmiz. Sektor rahbarlari yurtboshimiz tomonidan aytilgan vazifalarni barchasini belgilab oldik. Prezidentimiz Samarqand viloyatiga bo'lgan tashriflarida ishsizlar soni 120 ming va migratsiyaga xorijiy davlatga ketganlar soni 220 ming ekanligini ta'kidlab o'tib, bunda mana shu sektorlarda rahbarlarning o'rni, xususan yoshlar yetakchilari, hokim yordamchilarining aniq vazifalari va ularning qay darajada bajarganliklarini tanqidiy tahliliy ruhda gapirib berdilar. Yoshlar yetakchisi sifatida mana shu prezidentimiz tomonidan aytilgan har bitta fikrni diqqat bilan eshitdim. Mahallalarda yoshlar bilan ishlar ekanmiz, ularni boshqa davlatlarga borib ishlashlari, bundan tashqari o'qishga borib o'qiyotganligini har doim biz monitoring qilib borishimiz, ularga to'g'ri yo'lni ko'rsatishimiz, ayniqsa ularda vatanparvarlik ruhini to'g'ri tarbiyalashda aynan yoshlar yetakchilarining vazifasi katta ekanligini his qilib turibman va bu yo'nalishda o'zimizga tegishli xulosalarni oldik. Mana shu mahalladagi faoliyatimiz davomida har bitta yosh bilan individual ishlash, xususan qizil, yashil, sariq toifadagi yoshlarni kelajagi uchun manfaatli bo'lgan rejalarni belgilab berishga hissamizni qo'shamiz. Mahallada toifalarga ajratilgan, ya'ni yaxshi, o'rta va oxir toifaga ajratilgan yoshlar bilan tizimli ishlab, ularga biriktirilgan rahbarlar bilan samarali hamkorlikni yo'lga qo'ymoqchiman va kelajakdagi qilmoqchi bo'lgan ishlariga amaliy ko'mak berishga harakat qilaman.